Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari, Lifestyle Us kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan bog'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga ilk bor kirib turgan bo'lsangiz, obuna bo'lish qo'ng'irog'icha va like tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga kuz-qish mavsumiga bir-biridan chiroyli liboslarni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan liboslar sotuvda bor. Bu liboslarning narxlar va razmerlar bilan tanishish uchun opisaniyada Telegram silkamni qoldirganman. Ushbu silka orqali kirib, o'zingizga kerakli ma'lumotga ega bo'lishingiz, liboslarning razmerlar va narxlar bilan tanishishingiz va o'zingizga yoqqan, o'zingiz tanlagan libosga buyurtma berishingiz mumkin. Ekranda Instagram sahifamni ham nomini yozib qoldirganman. Ushbu sahifamizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik, sababi bir-biridan chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni nafaqat Telegram kanalimizga, YouTube kanalimizga, balki Instagram kanalimizga ham joylab boramiz. Bemalol Instagram orqali ham tomosha qilishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif murojaatlaringiz bo'lsa, ekrandagi telefon raqamimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va taklif murojaatlaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda iloji boricha siz xohlagan, siz so'ragan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. Bu bölümümüz için sağ olun.